Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo Uyg'ur qurultiyi to'r televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men Iftixor Abdurashid. Bugun chorshanba. Hurmatli ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızın təfsilatı bo'lsin. Birleşken Milletler Teşkilatı Soda ve Kişilik Hukuk Minberida Xitoy vakillari Dunyo Uyg'ur qurultiyi muavin raisi Zumrat Erkinning savoliga Birleşken Milletler Teşkilatı'nın iqtisadi krizisini bahana qilib javob berishdan qochgan. Mazkur yig'inda 15 davlat Xitoyning Uyg'ur va Tibetlarga qaratgan bostirishlarini darhol to'xtatishni talab qilgan. Navbatda Shvetsariyaning Jenva shahriga joylashgan Birleşken Milletler Teşkilatı'da 14 navbatlik Soda va Kishilik huquq minbari yig'ini ichilayotgan bo'lib, 24 noyabrdan boshlab Dunyo Uyg'ur qurultiyidan qurultay raisi Turg'unjon Alovuddin, qurultayning sobiq raisi va Uyg'ur kishilik huquq demokratiya markazining raisi Dolqin Aysa, qurultayning muavin raisi Zumrat Erkin, qurultay ijroiya komitetining raisi Roshan Abbas va Uyg'ur tadqiqot institutining direktori Oblikim Idris, Dunyo Uyg'ur qurultiyining London vakili ve Uyghur irqiy qirg'inchilikni to'xtat tashkilotining raisi Rayma Mahmud, Amerika Uyg'ur jamiyatining vakili Zilala Mehmet, Markaziy Germaniyadagi Uyg'ur yoshlar tashkiloti vakillari va Markaziy Amerikadagi Uyg'ur yoshlar tashkiloti vakillaridan tashkillangan bir guruhi bu yig'inga qatnashib, Uyg'ur masalasini kun tartibga akilish uchun faoliyat olib berayotgan edi. Mazkur yig'inda Amerika, Angliya, Yaponiya, Albaniya, Avstraliya, Chexiya, Estoniya, İsrailiya, Latviya, Litvaniya, Shimoliy Makedoniya, Palau, Paraguay, San Marino, Ukraina qatorliq davlatlar birlashgan bayonotda Xitoyning majburiy emgak, qiyin-qistoq va madaniyat yo'qotish siyosatlarini rasmiy ayblab, barliq siyosiy mahbuslarni qo'yib berishga chaqiriq qilib, birlashgan bayonot e'lon qilgan. Mazkur bayonotda mundaq deyilgan: ishonchli dokladlarda ko'rsatilishicha, Xitoyda davomli holda asossiz qamoqqa elish, majburiy emgakka silish, qonunsiz yoki asossiz holda xalqni nazorat qilish, shundaqla diniy va madaniyat harakatlarini cheklash qatorliq ahvollar mavjud. Etnik guruhlar va diniy oz-sonliq guruhlar, bo'libmi Uyg'urlar va boshqa musulmon oz-sonliqlar, xristianlar, Tibetlar, Falun Gong muritlari va boshqalar bolalarni oilasidan ayirib yotoq maktablarga o'rinlashtirish, qiyin-qistoqqa elish ve medeniyet miraslarini vayron qilish orqali nishonliq bostirish qilish kelgan. Biz yana Hong Kongda uzundan beri davom qilib kelgan fuqarolar erkinligi va qonun tuzumining davomli dafsanda qilinishi, shundaqla Hong Kong sirtidagi kishilarga so'z erkinligi uchun tutish buyruqlari chiqarilishi va ularni tutishga mukofot e'lon qilinishi to'g'risida andish qilganligimizni bildiramiz. Xitoy hukumatining tekshirish va nazorat qilish sistemalari torda va tor sirtida uchurlarni kontrol qilib ve ommaviy munozirni cheklab, hukumatning tashviqotiga jang e'lon qiluvchilarni jazolamoqda. Jurnalistlar, kishilik huquq qo'g'duvchilari va advokatlarni bostirish hamda chegara halqagan bostirish siyosatlari xalqning ovozini besiqtirishni maqsad qilgan. Fuqarolarni qo'rqitish muhitini tixim kuchaytmoqda. Bu xil qilmishlar ishonchni sundirdi hamda yer shari xarakterlik muqimlik va insoniy taraqqiyotni saqlab turishdagi asosiy prinsiplarga bevosita xilof. Biz Xitoy hukumatini qonunliq idora qilishga va yarshar xarakterlik ishonchning asosi bo'lgan kishilik huquq va tub erkinliklar uchun adolatsiz qamoqqa ilingan barliq kishilarni shartsiz qo'yib berishga va xalqaro qonun asosida majburiyatlarga to'liq amal qilishga chaqiramiz. Xitoy hukumati bu davlatlarning ayblashlariga har qachongi o'xshash yolg'onlar bilan inkor qilib, o'zining Uyg'urlarga qaratgan bostirish va qirg'inchilik siyosatlarini qat'iy inkor qilishni davomlashtirgan bo'lib, Dunyo Uyg'ur qurultiyi muavin raisi Zumrat Erkin buningga raddiya qaytarib, Xitoy tarafdan mablag' solg'uvchilar irqiy qirg'inchilik yuz berayotgan rayonlarda qanday qilish kerak? Masalan, Xitoy Uyg'urlarni majbur emgakka silyotdi. Bundaq vaqtda qanday qilish kerak degan savolni so'ragan. To the panelists, I think this is a really timely discussion. My name is Zumrat Erkin. I'm the Vice President of the World Uyghur Congress, which is the largest organization in the diaspora protecting Uyghur rights. I would like to ask the panelists what mechanisms are available for forced migrants. From 2022 through 2023, the Chinese government intensified its labor transfer programs, making 2023 likely the highest year on record for involuntary
work placements among Uyghurs and Turkic people. Land use rights covering up to 90% of land in some areas are being transferred away from local farmers to state-run cooperatives, forcing the local population into wage labor through coercive labor transfers. So how can we address this? Because I believe that these aspects are missing from these conversations. Thank you. Ablekim İdris bolsa, Uyghur rayonunda zamonaviy qulluq mavjud. 3 milliondan ortiq Uyghur mecburi emgak silinib qul ish qilinmoqda. Uyg'urlarning 40%dan ko'p yerlari mecburi tortib olindi. Mushu ahvolda bu muhokama yig'inida hech kim bu masalani tilga olmaganligiga hayron qoldim. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xitoyning tashkilotimi yoki butun dunyoningmi degan savolni so'ragan. Hi, my name is Abdul Hakim Idris. I'm Uyghur, come from Uyghur region. Today, in our region, we have modern slavery. More than 3.3 million people transferred to forced labor, and more than 40% of the Uyghur land confiscated by the Chinese Communist government. And I'm surprised any panelist here didn't mention about this topic. It's why? Because it's United Nations of China or United Nations around the world. Thank you so much. Xitoy vakili Zumrat Erkin va Ablekim İdrisning savoliga Xitoy hukumatı hech kimni majburiy emgak zo'rlamadi. Bu yolg'on. Buni Xitoy qarshi kuchlar o'ydirib chiqargan. Bu manbar dialog manbari. Bo'libmi hozirgidek Birlashgan Millatlar Tashkiloti iqtisodiy krizga duch kelgan vaqtda deb mujmal javob berib, qurultayning muavin raisi Zumrat Erkinning savolidan Birlashgan Millatlar Tashkilotining iqtisodiy krizisini bahona qilib javob berishdan qochgan va irqiy qirg'inchilik jinoyatini oqlashga uringan. Birlashgan Millatlar Tashkilotida faoliyat olib berayotgan Uyg'ur yoshlari Birlashgan Millatlar Tashkiloti savdo va kishilik huquq munbirida naq maydondan chaqiriq e'lon qilib, Xitoyning irqiy qirg'inchiligini to'xtatishni talab qilgan. Birlashgan Millatlar Tashkilotida faoliyat olib berayotgan Amerika Uyg'ur jamiyatining vakili Zilola Mamat, Markaziy Germaniyadagi Uyg'ur yoshlar tashkiloti vakili Asma Mamtimin, Dunyo Uyg'ur qurultayining Angliyadagi vakili va Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini to'xtatish tashkilotining raisi Rayma Mahmudlar Birlashgan Millatlar Tashkiloti savdo va kishilik huquq munbirida naq maydondan chaqiriq e'lon qilib, Birlashgan Millatlar Tashkiloti, Yevropa parlamenti va har qaysi a'zo davlatlarni Xitoyning irqiy qirg'inchiligini to'xtatishni talab qilgan. Bu silliq chaqiriqda mundaq deyilgan: Xitoyning majburiy emgak silish masalasi BDT savdo va kishilik huquq munbirining rasmiy kun tartibida yo'q. Şoňlaşqa biz ve ittifaqdaşlarımız bugün Jenevada bu krizisning nazardan saqit qilinmasligiga kapolatlik qilish uchun bu yerda. Her yili milyonlagan Uyg'ur va boshqalar Xitoy hukumatining majburiy emgak silish programmasiga duch kelyapti. Majburiy emgak silish Uyg'ur elidan halqib normallashtiryapti va tuzumlashtiryapti. Ammo shuni unutmaslik kerakki, har bir yo'tkashning orqasida oilalarni ayirib etish, nazorat qilish va bir millatning madaniyatini yo'qotish bor. Uyg'ur majburiy emgaki to'qimachilik va quyosh energiyasidan tortib, avtomobil va muhim kon mahsulotlargacha bo'lgan dunyoviy ta'minlash zanjiriga singib ketgan. Uyg'ur majburiy emgak bilan ishlab chiqarilgan tovarlar yanada Yevropa va Amerikaga kiryapti. Biz shirkatlarni darhol rayondan ayrilishga, hukumatlarni bo'lsa, ularni javobgarlikka tortadigan import cheklamalarini qo'llanishga va ijro qilishga chaqiriq qilamiz. This year, once again, state-imposed forced labor is missing from the official agenda of the UN Business and Human Rights Forum. That's why our group of Uyghur advocates and allies are here today in Geneva, making sure our voices shape this issue and that this crisis is not ignored. Every year, millions of Uyghurs and other Turkic and Muslim groups are subjected to the Chinese government's program of state-imposed labor transfers. Forced labor transfers are spreading beyond the Uyghur region and are becoming normalized and institutionalized. Behind every transfer is family separation, constant surveillance, and cultural erasure. Forced labor transfers are part of a wider system of cultural repression and exploitation. And it's embedded across global supply chains, from textiles and solar to automotive and critical minerals. Goods made by Uyghur forced labor are still entering Europe and the US. We're calling on companies to immediately disengage from the region and on governments to adopt and enforce import bans that hold them accountable. Enough is enough. This exploitation must end. Xitoy ijtimoiy taratqulardan ma'lum bo'lishicha, Xitoy hukumatı Uyg'urlarni qattiq bostirish,
nazorat qilish orqali Xitoy yurtlariga ko'chishga istiqiyalik yetaklamoqda bo'lib, buni Istanbuldagi peshqadam jurnalist doktor Shavkat Nasir Xitoyning Uyg'urlarni yo'q qilishning usuli yangi ko'ch harakati siyosati deb ta'riflagan. Shavkat Nasir apandi bu vaqtda Xitoy hukumatining Uyg'urlarni assimilyatsiya qilishining eng unumli usullaridan birisi bo'lgan tarqoqlashtirish va hatto Xitoyning ichkari o'lkalarga nopuslarni yo'tkab, ko'chib ketishga majburlash siyosatining yo'li qo'yilishi yangi ko'ch harakati deb ta'riflagan bo'lib, qarmoqqa Uyg'urlar nopus yo'tkash ishlarini o'zlari xohlab bajarayotgandek ko'rinsimi, amaliyotda 2016 yildan boshlab hozirgacha Uyg'urlarga qarshi ilib berilayotgan siyosiy va ijtimoiy jihatdagi besimlar va hatto irqiy qirg'inchilikning davomlashishi, Uyg'urlarning pasport ololmasligi qatorliq masalalar sababidan amalsiz ahvolga tushirib qo'yilgan Uyg'urlar bu xil chorasizlik ichida xotirjam yashash uchun Xitoyning aloqador o'rin ham shaxslarga yuqori miqdorda pora berish qatorliq har xil amallar bilan Xitoyning ichkari o'lkalariga nopus yo'tkab ko'chib ketish yo'lini tanlamoqda deydi. Shavkat Nasir ismini bildirishni xohlamagan bir ishonchli kishidan egallishicha, ko'ch yo'lini tanlaganlarning ko'p qismi hozircha Uyg'ur puldorlari bo'lib, bu Uyg'urlarning nopus yo'tkalgan taqdirdami kimlik nomeri yanada 65 bilan boshlaydi ekan. Stansimizning egallishicha, Sharq Turkistonda Xitoyning zulmidan qochgan ba'zi Uyg'urlar 2000 yillardan boshlabla Xitoyning dengiz bo'yi o'lkalaridan uy setilib nopusni yo'tkashga boshlagan. Ammo Uyg'urlar nopusni mayli nagili yo'tkizsin, mustamlik ostidagi vatanimizni tamsil qiladigan 65 dan boshlangan kimlik nomerining yo'tkalmaganligi uchun yanada Xitoy hukumatining nazorat obyekti bo'lgan atalmish Xinjianglik bo'lishdan qutulolmagan. Bu sababdan nopusi ichkari o'lkalardagi Uyg'urlar pasport olish uchun iltimos qilganda yanada yurtidan jinoyat o'tkazmaganlik isboti talab qilinib, yurtidagi soqchi va davlat bexatarlik idorasiga material yo'llangan va 2017 va 2018 yillari nopusni Xitoyga yo'tkab ketgan Uyg'urlarni bu sababdan yurtiga qaytarib olib jazo lageriga so'ligan. Hörmətli görürmənlər, yuqorida diqqətinizə günlük xəbərlər proqramımızın təfsilatını sunduq. Keyin qıtımlıq sanımızgacha görüşkiç aman bolğaysızlar. Stansiyamızın YouTube kanalına əza oluşunu unutmang. Xeyir xoş.